آیه جان، اوقات زی چوالین؟ باتر جان کلمده مه؟ یو کلمده لر آیه جان، ینگلگینه تو شروع قلدم از گینه چوالین، شونه خیام مزالی بگن بو، باتر جان تو پتور میانه آلدم گه آلب کر خوب. تیز بلا که خوب آیه جان، خوب جانم تیز بار خوب آیه جان بلا که خوزر آب کرم من، خوزر وقت دکل آلمگیم چون ازر سورینم بر اکتشلرم باریدم زراره یک، چون تروپم بارم سورایگن نایبی یک، نگه پل اینگزنی کت تا قسمنی علیشیر سعیده ایچ که بریم سیز آخر ایر اینگزنی بیتی بیتی جیرلریم باریگن کو جیان Ağır əhvalda yatıb qalıb. Yardan berişini sonra gənimdə. O qayırdı idi, ciyanmış. Əlişər səyidi bitçi? Batır can bala. Xəməsini bir gün keliyibdi. Maylı. Onda eşit. Assalamu aleyküm, kirabəgi. Ha, ha. ارتگی برنچه ریس بلم تاشکین کچه من خواه آیان سونگی وسیعتلار بایچه اکی اوچ کن چیده خواب خواب قایچه ملم خونگ راق بلم Hozir akang kelsin, birga choy ichamiz. Assalomu alaykum, amma. Yaxshi yotib turdingizmi? O'zing yaxshi yotib turdingmi? Sen-chi, Asalim? Yaxshi yotib turdingmi? Yaxshi, rahmat, akajon. Akajon, ana qo'shnimiz Komilangi o'xshagan qo'g'ichoq olib bering. Xo'p, Asalim, olib beraman. Akajon, men sizni juda yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Ko'rdingmi? Aka seni qanchalik yaxshi ko'radi. Amajon, multfilm ko'rsam maylimi? Qizim, albatta. Bo'pti, mayli, bora qol. Qaytganday doringni ichib ol. Oshqozon yarasi bilan hazillashib bo'lmaydi. Ol ichib qo'y doringni. Xo'p. Necha marta aytganman, vaqtida dorilaringni ichib turgin. Sen nimaga bunaqa qilyapsan? Ey, yaxshiyam siz bor ekansiz, amma bo'lmasa sog'ligimga beparvo bo'lib qolaverarkanman. Ha, qo'shni. Assalomu alaykum, qo'shnijon, yaxshimisiz? Keling. Va alaykum assalom. Keling.
Bera qoling. Yaxshimisiz? Yaxshi turibsiz, Xudoga shukr. Qalaysan? Yaxshimisanmi? Qani, o'tiring. Bir qop pul top qoldingizmi deyman, ha? Ya, bu bir qop pul bo'lishi uchun sen ichidagi narsalarni olish kerak. Qani o'g'lim. Men keldim faqat pul kelsa, domi. Ekan. Qalaysiz? Yaxshi turibsizlarmi? Yaxshi, rahmat. O'zingizdan chiqmaysiz. Anchadan beri ko'rmaysiz. Hozir yo'ldan keldim. Ha, Turkiyadan. Ha, Turkiyadan, Turkiyadan. Zo'r ekan. Shularni ko'rsatay deb olib chiqqandim. Qani qo'shnajon, choy iching. Oling, iching. Bir maqtayotgan mollaringizni ko'rsatingchi. Hozirda mana. Qani ko'raylikchi. Bilasizlar, faqat asl mol olib kelaman. Mana, Prado, Calvin Klein. Sasafona hammasi asl. Klientlarim ham hammasi asl, asl odamlar. Importmi deyman hammasi? Ha, voy, nima deyapsiz? Upakovkasidan ko'rmaysiz. Yomonsiz. Senga bir zo'r bor. Bittasini ataylab senga olib keldim mana. Qani? Qani? G'ijimu? Voy, bu o'zi shunaqa upakovkasiz. Bilasan, qachon yomon mol olib kelganman. Hammasini razmerlari bor. Malika xon, mana buni ham ko'ring, bu ham. Boshqa xil rangi yo'q. Voy, mana buni qaranglar. Voy, erkak bo'lganimda mana shuni o'zim kiyardim. Turkiyaniki deysizmi? Ha, Turkiyaniki. Turkiyadan keldim ku. Mana bunga hammasi yaxshi. Made in China deb yozib qo'yibdi-ku. Ye? Mana. Ha, buni turkiyaliklar mana oling. Xitoyliklar uchun tikkan. Shuning uchun adashib yozishgan. O'zbekiston uchun tikilgani yo'qmi? O'zbekiston uchun tikilgani tugadi. Boshqa safar. Bering, bering. Darrov, jahlingiz chiqadi. Olamiz, olamiz. O'tiring. O'tiring, qayoqqa ketasiz? O'tirsangiz, bir piyola choy ichib keting. Charchamayapsizmi o'zingiz? Ha, yo'q. Voy. Ah, yaxshi. Qani, o'tiring, qo'shni. Voy, klubdan chiqdimi? Ha, chiqdi. Oling. Og'ziz tegsin. Turkiyadagi klubnayni umuman mazasi yo'q, bilasizlarmi? Shunaqami? Alisher aka. Hov, Alisher aka. Jamshidjon. Labbay. Qarachi, kimdir keldi. Uzr, eshik ochib olgan kirdim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Qani marhamat. Keling. Yaxshimisiz? O'tiring, o'tiring. Qadam yetti baro yetmasin. Xush kelibsiz ukam. Xush vaqt bo'ldi. Xizmat aka. Menga Alisherga kerak edilar. Uzr aka. Dadam olamdan o'tganda. Xudo rahmat qilsin, juda ham yaxshi odam edilar. Bir yil bo'ldi. Samad, biz manzilga yetib keldik. Yaxshi. Ko'zdan qochirmalaring ko'pmi? Ham bo'ladi. Men 3 kundan keyin kafir marakasini o'tkazib yetib boraman. Ha. Bundan bir necha yil oldin Alisher Saidovich bir ayolni ko'zimda olganlar. Xo'sh. Shu ayol meros sifatida Alisher Saidovichga katta miqdorda pul qoldiryaptilar. Tushunmadim. Mayli, men boray qo'shni. Klientlar kutyapti. O'tirsangiz. Voy. Alo. Ha, ha. Ha, menman. Ha, hozir samolyotdan tushdim. Yo'q, uyga kirmayman. Hamma narsalarimni boraman. Bo'lsa yaxshi qolinglar. Ha, ha. Voy, asl mollar hammasi sizniki, uka. Ha. Ha. Hozir mana uchib boraman-da. Alisher aka olamdan o'tgan ekanlar. Shu pul qonun tomonlama farzandlariga, ya'ni jiyaningizga o'tkaziladi. Men yurist sifatida qonunda ko'rsatilgandek ish tutaman. Endi bu pullar Jamshidjonniki, opa. Men bu pullarni ola olmayman. Dadam hayot bo'lganlarida ham buni olmagan bo'lardilar. Bu dadangizning halol mehnatlari uchun pulnoma siz bo'lmaydi. Qolaversa shu kunlarda o'limini kutayotgan ayolning so'nggi vasiyati bu. Tushundim. Jamshid to'g'ri aytibdilar. O'lim to'shagida yotgan odamning xohishini bajarish kerak. Qolaversa bu akamni mehnatlari uchun beriladigan pul. Hech bo'lmaganda sen otang uchun ham olishing kerak, xo'pmi? Orqasidan qoma. Top bo'lgan gap shu. Shef. E? Ana chiqishdi. Shoshilmasangiz qolishadi. Ana, orqasidan yur. Shoshma, yurib ketsan.
Kamol, ben çok bir saat eğer saçını tararsan. Vay, ben bunu yapmadım. Senin ne işin var? Ben hatunum diyorum, umumdan saçını taratmayayım. Yok, siz hala hatun hakkı da öylesiniz mi? Kağıtta bulayım, kim hatun hakkı da öylesiniz, hop mu? Ana bakacağım bir mevzu var, o şimdi ana hatunum. Yok, umumdan saçını taratmayayım. Ha doğru da, o gelkü. Ne baktı, senden gelmek. Vay, ben bunu, cinni vay, barayım çakır yaptılar. Ay can, ben gittim. Ha, kaç da tuzak gibi de tuzkam yaptı. Hop. Kamaş yetkilerin içinden çıkmasa. Bari. Eh yaşa. Bu telefonda gaplaştığını bulduk. Bir saatten beri gaplaşırsın. Hocayın da cahilinin çıkışını koklayıpsam. O menge kare. Bir saat gaplaşamam mı? İki saat gaplaşamam. Bu uzun bir şahsi işim. Hop. Akıllı yıkılırsan, vididi vididi yıkılırsan. Alo canım. Sen gelmez. Bir tane sinirim var. Selamun aleyküm Cemşteki. Aleyküm esselam. Yakış mısın? Yok. Ha yakış. Saat ne içti? Altıda. Sal sursayı bulmayayım mı? Sile yeni miydim? La baş beri iki de. İki de kalmıyorum. Ha? Fakat tez tez bulayım. Ha, eşitilme yaptı. Eşitilme yaptı. Şaş yapma. Tez motorla biri. Hiç hayatta çıldırma çalgan mısın? Bana. Hop, koyma bunu. Hop, gırta çalgan mısın? Hey, hop. Zır, repetisyonu burası. Çıldırma geç bugün ben de yaşlıyımda. Ha, her dönem ko gençlerin yamışınaka repetisyonu bile bacarası mı? Ha, şuna kadar sen buladın. Oldu repetisyonu ki, doyge hareket. Şuna kadar. Oldu ki bir genç yüzü kılın yakışı git. Ha, hop, hop. A bop tisil oturup duruyla o zaafi sen toparlı. Ha, hop, karakma. Harming, ortarı. Ya, selamun aleyküm. Aleyküm esselam, çerçem yapsan mı? Yok, her günü kıyırken işim. Rekordla, or nedir yaptı mı? Aynen, soğutuki 35 dakika tezliydi kettiyem biz. Yaşı, yaşlı hareket kısa 50'deki çıkarken de. Ha, çık olamız, 50-60 dakika çık olamız. Geçe, uzukiz yok, atma odayız mı? Karaka uzun. Kumuş. Ha, kumuş uzun mu? Kozlar yan bora. Siz tayarlayan lavaşı yegen odama gitti. Sal kopta çizsin işi ki. Ha, lavaşı miyemez. Bunu tayarlaşıyordu. Bugün non yap yaptı. Ular tayarlaşken o uzun sizlik ha? Ha, meniki. Lekin keçem hem strefkesi bu arada yaptırıyordu. Ha, şıkılı, bakın öyle, yakşı. İşten keyin honem geker, hop gidesin. Hop, hop, rahmet. Marhamat. Kechirasiz, osam maylimi? Rahmat. Yoqimli ishtaha. Ey, sekinroq, tiqilib qolmasin tag'in. Otroma. Tikini tiqilmaydi. Ol ovqatdan. Ey, menga qara. Bu odamlarga o'xshab uyda ovqatlansang bo'lmaydimi? Odamlarga o'xshab? Restoranga ovqatlangan keldi. Otroma. Ishlaring yurishib adaga bo'lib ketsam, restoraningga sponsorlik qilaman, uka. Voy, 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 voy. Sendan yurish chiqishiga hech ko'zim yetmaydi-da. Hey, sekinroq, shoshilmang. Shoshayotdim. Ha. Menga o'xshagan tekin klientlarning ko'payaversa, Alloh akbar. Iye. Gaplashamiz, yeb qo'y o'qat. Hop, yeb qo'y. Tekin klientlarmish. Hey, ofitsiant, yurtmamiz olib kelasizmi yo'qmi? Bir soatdan beri kutib o'tiramiz. Ha, xo'p, hozir qarashadi. Qayerdan topasan bunaqa gaplarni? Mana buni olib qo'y. 5-chi stoldagi mijoz buyurtmasini so'rayapti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, Bahrom, assalomu alaykum. Sen bu yerga ishlagani kelganmisan? Yo, telefonda gap sotganimi? Ishlagani? İki yanımdan beri kuzatamana telefondan ortmaysan. İnsanlar ne kadar güzel. Uydagilar qilishyatdi, ular bilan gaplashib olay degandim. Uydagilar bilan yo salchetroq o'tib gaplashadi, yo bo'lmasa ishdan tashqari paytda gaplashadi. Nuqul klientlar sendan norozi, ukam. Ishlasang ishla, bo'lmasa katta ko'cha. Uzr. Boshqa qaytarilmaydi. Bor, mijozlarga qara. Bugundan boshlab hisobotni o'zing topshirasan. Xo'p.
Tushundingmi? Xonamga sutli qahva olib kir. Xo'p bo'ladi. Ha, nima bo'lyapti o'zi, tinchlikmi? Ko'rmaysanmi? Anu xo'jayindan yana gap eshitdi. Yo'g'i? Ha, ertalabdan kechgacha telefonda gaplashadi. Ish qolib ketyapti. Ha, nima bo'ldi? Kayfiyating yo'q? Nuqul ishimdan ayib topadi. Kim? Ana u de, kim bo'lardi? Kim bo'lardi? Xo'jayinni aytyapti-da. Faqat meni ishimdan bahona topaverarkan, deya, ay. Hali qarab tursin, Ko'rsatib qo'yaman men unga. Nima qilasan? O'ldirasanmi? Ko'rasanlar. Nima qilasan? O'shanda ko'rasan. Farruh, yuragimni yording-ku. Nima qilib yuribsan bu yerda? Bor ishingni qil. Taksi kerak emasmi? Kelardingiz-da. Salom. Valom. Voy bu. Assalomu alaykum ustoz. Voy bu. Va alaykum assalom shogird. Men sizdan juda ham xafa bo'ldim. Nega xafa bo'lasan? Rosa 10 daqiqaga kechikdingiz. 10 daqiqa kam u? 1 soat emas, chidasa bo'ladi. 1 soat emasmush, 10 daqiqa. Men sizni bu yerda 1 soatdan beri kutib o'tirsam-u, sizni xayolingiz esa o'tgan ketgan qizlarda. Shu yo'q insofdanmi? O'qishni bitirishingga ham ozgina qoldi. Ha, ozgina qoldi. O'tirasan uyda mazza qilib. Ko'p gapiribsiz. Endi har kuni ertalab meni kuzatib qo'yib, kechqurun kutib olasan. Bekorlan aytibsiz hech ham. Xafa bo'ldingizmi? Hazillashdim, bo'pti. Ishga kirasan, odamlarga ukol qilasan. O'zi ukol qilish qo'lingdan keladimi? Endi ukol qilsam ham o'zingizga qilaman. Shu paytgacha ukol qilgan odamlarim esi og'ib, jinni bo'lib qolgan bilsangiz. Iya. Ala meni shu yo'l bilan olmoqchimisan? Hazillashyapsanmi? Agar mana shu hazilingni ukol qilayotganda bemorlarga qilsang, biri to'lasa, u dunyoga jo'natib yubora qolasan. Yetib keldik. To'xtatvaring. Xo'p bo'ladi. Tag'in qizlarga signal chalib yurmang. Eng chiroylisiga chalaman. Bilganingizni qiling. Hazirlashdim. Eng chiroyli qiz sensan. Hayır. Bo'pti. Qamo bugun tug'ilgan kuning ekan-da. Ha, tug'ilgan kunim. Katta bo'lsa tug'ilgan kuningda nima beray? 1 kilo paxta ber. Voy, 1 kilo paxtani nima qilasan? Savollaringni eshitmaslik uchun uyda quloqimga tiqib yuraman. Ayaxshi, uni ko'chada gapirar ekanman-da. Voy, borgin. Nima ko'zingni bo'yayotganingni og'zingni ochib turasan? Voy, Mahmadona, nima ishing bor seni? Bor ishingni qilgin. Uh, nevaram hech kim o'ynamaydi. Oyijon, men ketdim. Voy, o'zimni asal qiz.
Ketsam ha? Sog'in uchun rahmat. Juda ham yoqtoyjon. Ha, aytgandek. Jamshidbek bilan bugun uchrashasanmi? Ha. Jamshidbekka aytgin. Endinga meni oldimga kelib ketsin, maslahatli gap bor. Oyi, nima deyman? Qo'ying, kerak emas. Nega kerak emas? Qo'ying, nima qilasiz? Shu Jamshid haqida og'iz ochdim. Dara qovoq tumshiq qilasan-a, qizim? Yo'q, oyijon, qo'ying. Menga qara. Men seni baxtingni o'ylayapman, jonim bolam. Endinga oldimga kelib ketsin, tushundingmi? Xo'p. Mana bu boshqa. Siz shuni qolyapsizmi keladi? Bugun vaqtiroq kelgin. Xolalaring kelishadi. To'yni maslahatini qilamiz. Xo'p, oyijon. Tez borib, tez kelgin. Tushundim. Bo'pti. Ertaroq kelgin, ha? Xo'p. Xayr. Alo. Assalomu alaykum. Sizni tilla do'kondan bezovta qilyapmiz. Til? Ha, ishingizdan chiqdim. Voy. Révolution pour le nouveau millénaire. Mêlé, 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 millénaire. Donne-moi une bonne raison de fêter ce nouveau millénaire. Mêlé, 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 mêlé. Y'en a pour les jeunes, pour les vieux, pour les vieux, pour les hommes, pour les hommes, pour les femmes, pour les femmes, pour les femmes. Les carottes de l'an 2000 se vendent comme la bonne gamme pour les forts, pour les forts, pour les faibles, pour les faibles. Pas de changement dans les règles, dans les règles. Juste un décompte bidon, perçant de fausses illusions. Ce soir, c'est Kissman. J'ai trouvé un costard 3 pièces. Ça fait gollerie les potes, tout à l'heure, ça faisait frais, mais là. Ivresse. Ma maîtresse me tape les mêmes faces que le week-end dernier. Et toi, tu viens là me demander si ça a changé, ouais, c'est ça. Santé, éclate-toi, contradictoire d'un point de vue net. Bayonne tes poumons, ton foie, on est là. Santé, je t'aime, merci d'être là. L'année va être chargée, faut que je laisse du neuf à la famille. J'avoue que je suis rabat-joie, mais putain, je pose un abat-jour. Si t'as une idée du genre, et si on s'aimait pour toujours. Y'a qu'un soir par an que la paix embrasse les foules. Comme par hasard, y'a que ce soir que ça embrasse les fous. Decise, pour ce qui est de mes décisions. Fais pas comme ces idiots, parle pas de résolution. L'an 2000 pour moi, c'est comme un lundi, le nouveau millénaire. Pas besoin d'une date pour parler de paix, ça m'a millénaire. Un siècle, pas de mystère. Feuille blanche, tout à refaire. Les pièges restent les mêmes. Ce nouveau millénaire. Donne-moi tes bonnes résolutions pour le nouveau millénaire. Mêlé, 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 millénaire. Donne-moi une bonne raison de fêter ce nouveau millénaire. Mêlé, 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 mêlé. Donne-moi tes bonnes résolutions pour le nouveau millénaire. Mêlé, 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 mêlé. Nima qilyapsan daraxt ustida? Nima qilay? Qornim ochib ketdi. Kelavermaganingizdan keyin do'ch yeb qornim aldab o'tiribman. Do'chiga hali vaqt emasmi? Do'ch pastga yiqilsang nima bo'ladi? Yiqilsam yerga tushaman-da osmonga uchib ketarmidim? Men seni kutib o'tiribsan deb menga qo'yib kelyapman. Svetoforlarga ham qaramasdan. Bo'pti, tusha qol. Voy, qanaqa tushaman? Yordam bermaysizmi? To'xta. Qo'lingni ber. Ushlang, ushlang. Qo'limni qo'yib yubormang. Hop. Tug'ilgan kuning bilan. Rahmat. Baxtimga sog' bo'l. Bu nima? Ha. Buma. Qayoqqa ketyapmiz? Bu surpriz. Oching. Yo'q, ochmang. Iltimos. Bir marta. Ozgina qoldi, chida. Xo'p, yodimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Pastga tush. Bo'ldi, ko'zim oching. Yo'q, buyoqqa yur. Oching. Hozir, ozgina qoldi. O'tir. O'tir. Qayoqqa o'tiring? Shu yerga o'tir, tezroq bo'l. Endi ko'zingni ochsang bo'ladi. Mumkinmi? Ha. 1, 2, 3. Thank you.
ko'ryapsanmi? Shirinligini qara. Oy! Bizni ham shularga o'xshagan shirin shakar farzandlarimiz bo'ladi, xudo xohlasa. Marhamat, Qizilla xonim. Tashakkur. Vaqt nochishini qara. Bir pasda kech bo'ldi. Kamola? Nimaga men bilan gaplashganingda nuqul xayoling boshqa joyda bo'ladi? Biror gap bo'ldimi? Negadir har doim shu gap bir-birimiz haqimizda bo'ladigan bo'lsa, xayoling boshqa joyda. Haligi uzr bugungi kun hayotimdagi eng baxtli kunlarimdan biri bo'ldi. Ha, aytganday, dushanba kuni soat 10 ga uyimizga kela olasizmi? Oyimlar siz bilan gaplashmoqchilar. Oo. Bo'lajak qaynona mollariga albatta boraman. Faqat ish qilib ota bobolarimizga o'xshab yettita sinovdan o'tkazib, o'tin yordirmasalar bo'ldi. Ha, yo'q. Je bo'lmasa, daraxtlarni aralatadilar bo'ldi. Hazil. Mayli, bora qol. Bo'pti, ketdim. Xayr. To'xta, Kamola. Bu yoqqa kel. Ko'zingni yum. Mana. Yaxshilab yum, deymi? Ha. Men ketdim. To'xta. Xo'p, turibman-u. Yana nima? Sabr qil. Ana bo'ldi. Ko'zimni ochaveraymi? Voy. Jamshid aka, kattakon rahmat. Arzimaydi. Menga yoqdi. Senga yoqqandan xursandman. Endi bora qol. Mehmonlar kutib qolishdi. Agar yo'lda u bu qiz to'xtatadigan bo'lsa, yana to'xtab yurmang, ko'rasiz. Undan ko'ra yaxshisi, labovoyimga seni rasmingni yopishtirib ola qolay, bandman degan yozuv bilan. Hazillashdim, bora qol. Bo'pti, ehtiyot bo'lib keting. Bo'pti, xayr. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshisizlar? Kelinglar yigitlar. Men Qo'qonli Halimayani jiyanlari bo'laman. Ha, siz Jamshidsiz-a? Jamshidman. Jamshid. Jamshid. Jamshidjon, gapunda. Men o'zimga tegishli bo'lgan narsani olib ketgani keluvdim. Sizga tegishli bo'lgan narsa mendami? Tushunmadim. Halimaya? Ha, Halimaya. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Esingizga tushdimi? Bilasizmi? Hozir bu narsa menda emas. Voy. Berib yuborganman. Kimdi u narsa? Tegishli joyga berib yuborganman. Qaqa? Tegishli joyga dedim-ku. Voy. Bekor qilibsiz u. Meni? Toma ketganmi buni? Halimayamdan, onamdan qolgan pullarni
beri vardı. Kaka beri vardı. Kereli joyga. Xafa bo'lish yo'q. Uzr og'aynilar. Tag'in qaqqa tag'in tekshli joyga berib yuboribdi. Ey. Men shu gaplarga ishonadi deb o'ylayapsanmi? Jamshid. Amma, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tinchligimi? Kim bular? Ha, og'aynilarim, amma. Qo'qondan kelishibdi. Ha, biz Qo'qondan keluvdik. Aya, olib kirmaysanmi do'stlaringni uyiga? Yo, yo, rahmat. Biz boraylik endi. Boraylik. Hozir kiraman, amma. Hozir. Shoshilishayotgan ekan. Juda ham shoshilishayotgan ekan. Mayli, og'ayni. Bo'pti. Hali yana ko'rishamiz. Sog' bo'ling. Gaplashamiz. Kirsanglar bo'ladi. Yo, yo, rahmat. Keyingi safar. Uxlay vermaysiz, mamma. Charchab qolasiz u bunaqada. Ey. Rosa telefon qildim senga. Sitorayam kutaverib uxlab qoldi. Telefon qilsam, telefoni o'chib. Zaratkasi tugab qopti. Ishlar bilan bo'lib qop ketibman, mamma. Kechiring, sizga telefon qilib qo'ya olmadim. Dorilaringni ichdingmi? Ichdim, mamma, ichdim. O'zingiz tuzumisiz? Nimaga kayfiyatingiz yo'q? Nima bo'lyapti? Bugun biroz dam olay deb uxladim. Tushimda ota-onangni, o'g'limni ko'rdim. Nimagadir kayfiyatlari yo'q edi. Otam bilan bir qorindan talashib tushmagan bo'lsam ham, bir-birimizga juda ham mehribon edik. Bir vaqtni o'zida ham akamdan, ham o'g'limdan ayrildim. Malika, men ketdim sinim. Bugun gapim og'aylaringga to'g'ri qilib beraman gapni. Shuning uchun vaqtliroq bormasam bo'lmaydi. Jamshid kelsa aytgin. Ertaga Sitora oromgohdan qaytadi. Soat 11 da biroq kelish yoddan ko'tarilmasin. Xo'p, bo'ladi aka. Jamshidni bora olmayotgani yomon bo'pti-da aka. A, ko'rmaysanmi, ataylab qilganda tekshiruvchilarni aynan hozir kelganini. Endi nima qilasiz? Hammasi o'zimga qolib ketdi. Chato bo'pti. Assalomu alaykum, tog'ajon. Voy, Yodgor. Ha, jiyan. Nechun uydasan? Ha, tinch. Ha, bugun o'qituvchimiz betob bo'lib qoldilar. Bugungi mashg'ulotlarimiz boshqa kunga qoldirildi. Vaqtliroq kelaverdim. Ha. Cho'chisin. Yo, rahmat. Yodgor, menga qara. Meni bugun gapim bor. Menga yordamchi kerak. Jamshid ishlari ko'p ekan. Mayli. Uni o'rniga sen borasan, xo'pmi? Xo'p. Bor kiyimlaringni olib chiq. Xo'p. Aka, bora olmaydi. Nima uchun? Bilasizki, imtihonlarga tayyorgarlik ko'rish kerak. Buyurib o'qishga kirish kerak. Qo'ying, yaxshisi bormasa aka. Menga qara, singlim. Birinchidan hali imtihonlarga ancha bor. Men bilan birga borib, ozgina yordam beradi. Miyasi ham dam oladi. Keyin qolaversa, o'g'ling katta yigit bo'lib qoldi. Mahalla ko'yiga qo'shmasang, odamlar bilan uchrashganini qo'ymasang, bu yigit kishi. Sal odamlarga qo'shilib turish kerak. Bu ishing yaxshi emas. Bilasizki, aka, erimdan qolgan yolg'iz yodgorim. Sen yaxshi niyat qilgin. Singlim, yaxshi niyat qilgin. Hammasi yaxshi bo'ladi. Tog'a tayyorman. O'qishga ham kiradi, xudo xolasa. Yaxshi shifokor ham bo'ladi. Ketdikmi? Ketdik. Allohu akbar. O'g'lim, to'xta. Sof suv ichmagan. Oqar suvda umuman cho'milmagan. Negadir ko'nglim g'ash bo'lyapti bo'lakay. Xavotir olmang. Hammasini siz aytgandek qilaman. Baribir ertaga qaytib kelar ekanmiz-ku. Aytganlarim esingdan chiqmasin. Mayli. O'zingni ehtiyot qilgin, xo'pmi? Xayr. Yaxshi borib keling, aka. Xo'p, xo'p, bo'la qo'yadilar, ketdik. Xayr bo'lam. Ha, alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Akangiz va o'g'lingiz avtohalokatga uchrab kasalxonaga tushib qolishdi. Nima? Zudlikla yetib kelmasangiz bo'lmaydi. Ahvollari juda ham og'ir. Qayerda? Doktorda klinikasi. Tezroq yetib kel.
o'zingni qo'lga ol. Biz qo'limizdan kelgan hamma ishni qildik. Bu yo'q taqdir. Otasini oldiga borganda nima deyman, nima deyman? Kechirasiz, Qozim Nosirovich. Alisher Saidovichning ham jonlari uzildi. Eng yomoni o'lim yodgor. Hayotni achchiq chuchugini ko'rmay o'tib ketdi. Yig'lamang, amma. Yodgor faxrlansa arziydigan farzand edi. Allohning irodasi ekan. Endi ular oramizda yo'q. Ota-onam ham bizni baxtimizni ko'rmasdan olamdan o'tib ketishdi. Siz bo'lmaganda nima qilardik? Onangni o'rnini bosa olmagan bo'lsam ham, seni o'z o'g'limdek yaxshi ko'raman. Rahmat. Chunki boshqa hech kim qolmadi bu hayotda. Meni ham Sitora bilan sizdan boshqa hech kimimiz yo'q, amma siz o'z onamizdek yaxshi ko'ramiz. Mehrga zor bo'lgan damlarimizda bizni yonimizda bo'ldingiz. Bizdan mehringizni ayamadingiz. Buning uchun mingdan ming rozimiz. Rahmat, amma. Yaxshi ham siz bor ekansiz. Mana dardlashib ham oldik. Bo'pti, ertaga baxtli turishimiz kerak. Borib uxlaylik. Ha. Qozim akani oldiga bordingmi? Ertaga boraman, amma. Axir, ertaga ertalabdan boraman. Unaqa qilmaginda. Shifokorni nazoratida bo'lib turishing kerak. Xo'p bo'ladi, amma. Xavotir olmang. Ertadan kechiktirma, xo'pmi? Xo'p. Bo'pti, bolam. Endi kirib uxlay qol. Jamshid. Ha, amma. Doringni ichmading-ku. Nima bo'ldi? Nega qorning ushlayapsan? Bilmayman, negadir qornim tepa qismi og'riyapti. Ma, ushla. Necha marta aytaman. Vaqtida doringni ich deb, ma, bitta emas, ikkita dori jizona qolib ketsa, ich, ich, ich. Ich. Qoldim ozgina. Shunaqa bo'ladi-da, vaqtida ichmaganingdan keyin. Qayoqqa ketyapsan? Hozir Qozim akan oldilariga o'tishim kerak. Mayli, sal kechroq kelaman, xavotir olmayapman. Xo'p. O'zingni ehtiyot qil. Xo'p. Bu tozami? Turkiyadan olib keldim. Rostdanmi? Anlamayapsizmi? Hozir samolyotdan tushib, to'g'ri kelib turibman yoringizga. Voy toba. Birinchi bo'lib sizga ko'rsatayapman, asl bolalar. Qarang, hammasi asl. Mana qarang. Ha, yaxshi. Gucci ham bor, Safoni ham bor. Hammasi firma. Mumkinmi? Xo'p. Bo'ladi, bo'ladi. Rahmat. Bo'ldi. Demak, juma kuniga yozildingiz. Xo'p. Siz ham. Qani? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Jamshid. Ke. Yaxshimisiz aka? Ishlaring yaxshimi? Rahmat. Sog'lig'i joyidami? Hozir ammang bilan gaplashgandim. Jiyanim borada, ko'rib qo'ygan ekanlar. Darrov telefon ham qildilarmi? Albatta. Xo'sh, uydagilar yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'zingiz tuzumisiz? Xudoga shukr. Otang juda ham yaxshi insonlar. Alisherga tufayli bizning shifoxonamiz mana shunday darajaga erishdi. Mening ham mana shu darajaga erishishimga otangning mehnatlari juda ham ko'p singan. Nima ham derdik? Hayot shunday ekan. Xo'sh, parhez qilinyaptimi? Parhezlar joyida, ammo o'zlari nazorat qilyaptilar. Nonushta qildingmi? Nonushta qildim. Attang, unday bo'lsa tekshira olmaymiz. Bo'lmasa ertaga ertalab men seni shu yerda kutaman. Albatta nonushta qilmasdan keyin, tushunarlimi? Ertaga 7 ga kelsam bo'ladimi? Yaxshi. Bo'lmasa men seni soat 7 ga yozib qo'yaman. Bo'pti. Unda menga ruxsat. Lekin salomatlikka jiddiy qarash kerak. Bo'pti. Bo'lmasa ertaga kutib qolaman. Xo'p, rahmat. Faqat nonushta qilmasdan harakat qilaman. Sog' bo'ling.
Banu! Bu meseleleri getirme kozda kaçırmalar. Anadır! İyi. Şiir değil ki. İzmir'e geldim de ki. Sen bilen bu şu çıkan oyuna veririz, canım getirip gitti. Hey, ben yakarı. Beni kimliğimi bilme yapsan şekilli. Yakışılı içi pullarımı kaytar. O, benim yerden çıkan kozu karınmasma, çün değil mi? Pulli kaytarım! Sen geç kim gel bergeni yok. Şşş, bağır cayın getir. O, erkelenmezsen iki kulağıyım bilen, yaşla beşti ol. Yana kaytar hemen. Pulleri ne? Kereli cayge, ber var genmen, tamam. Kimge ber var ne? E kızı kuval bir ağanı kereyi bosa, hop mu? O böyle, menge karı, yakışılı içi. Pulumu kaytar. Bu mısa? Bu mısa ne makalasa? Hazır. Yapler, şaşırtkanım yo. Alo. Samat. Cemşit, hakikaten bollar uygut kızıp koyup tıkılına. Yendi bir avge, akıllı yığıp işti çıkere. Ne mege? Bu bilen oluşmazsan, uyge kayıt çıkere. Akıbeti yaman böyle. Hop. Hı? Sen. Ha? Hı. Ben. Fırlıyorum. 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 Sen mi lan? Şimdi yaklaşmasam ben kere. Peşeninden tarçal çık koyardım lakin. Otur. Şunçu pula. Kalanı vakti dıktı atkılış kere gidi. Kalla suya bu balan. Şunçu pula. Gör. Hoş nama değilsen. Oy can, kaysarıklarız canım getirip gitti. Ne istiyorsunuz o zaman? Nega buna qodamni qiynavrasiz? Men seni baxtli bo'lishingni istayman. Kuyovim toparman, tutarman bo'lishini orzu qilaman. Hali bu yoqda ukalaring bor. Mol dunyodan tashqari muhabbat, his-tuyg'u degan narsalar ham bor, oyga. O'zim ham bilmayman, Jamshid akani sevamanmi, yo'qmi? Bolalik uchun o'zimni xuddi sevgan odamdek ko'rsatish jonimga tegib ketdi. Men uni ortiq alda olmayman. Şun sen çi kızım, o şahıs duyguların senge aşnağın bol alar mı da? Bana bittesi men, sevip durmuş kurge. Otenge tegip nama kordum. Sizlerden başka. Topgen pulu urvuğam bulmasıdı. Ana oten, yürüp de koçama koça hatun alıp hatun koyup. Dörtüncüsü bilen yaşayatkenimiş. İnsafı bolsa şuna kakılar mıydı? Menge kara kızım. Canım kızım. Eğer Cemşit beke durmuş geçiksen, hammanlar sen bekem kust boladı bolam. Yegenin olduğunda, yemegenin ketinde boladı. Ay can, nege düşünmüyorsunuz? Cemşit akem cüdeyem, yakşı insanlar cüdeyem. Lekin men onlarga nolayıkman. Kunglimda yo'lar. Voy, keldingizmi Jamshidbek? Voy, hay, hay Jamshidbek. Hay to'xtang bolam. Jamshidbek. Hay menga qara. Chaqirsam ham qaramasdan ketdi. Tez qo'ng'iroq qilgin unga. Oyi. Ey, nima oyi? A? Nima oyi? Bitta qo'ng'iroq qilish shuncha qiyinmi, a? Ketmang ketmang iltimos. Men sizga hammasini tushuntirib beraman. Siz noto'g'ri tushundingiz. Iltimos ketmang.
Oramizda bo'lib o'tgan voqeani hech kimga aytma, iltimos. Bunaqada hamma sevgi muhabbatni pul bilan o'lchaydigan bo'ldi. Keyin dunyoda baxtli odam qolmaydi. Meni kechir. Mana sabrim mato gatoy mano mano negadir bu holatim umuman topmadim man davo bizni ham shularga o'xshagan shirin shakar farzandlarimiz bo'ladi xudo xohlasa o'zimga sig'may bu bum hasratda yonaman nima deverasan kelom Agar Jamshid bekat turmushga chiqsang, hamma narsang bekam ko'st bo'ladi, bolam. Yeganing oldingda, yemaganing ketingda bo'ladi. Mana endi o'zingdan ko'r izlanma, yetar so'zlanma. Bo'ldi, kech, kech qaytmayman endi. Jamshid akam juda ham yaxshi insonlar. Juda ham. Lekin men ularga noloyiqman. Qo'ynimda yo'llar, yo'lda yo'llar. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Yaxshimi? Yo'q. Hammasi yaxshi, xudoga shukr. Nima, senga qarashmadimi? Qarab qolsa kerak. O'tir, tur, hozir qarash. Ish bilan bo'lib esimdan chiqdi. Oh, xafa bo'ldi. Oh. Xo'jayin, anu. Bo'shading ishdan. Jamishdagi. Bo'shsan. Nodi. Assalomu alaykum. Xonamga qahva olib ber. Sutlimi? Ha. Ey, to'xta, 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 to'xta. Ha, tinchlimi? Jon urdi, ajon. Kim mana shu kofeni men olib kirib beray xo'jayinga? Bahonada uzr ham so'rab chiqardim. Jin nimasan? Har kuni men olib kiraman unga. Jon. Yo'q, jahli chiqadi keyin bekorga mendan. Qaydalib ketma endi. Men ham gap eshitaman, tushungin? Yo'q, qolishim qo'rqlaysan. Ayt, qo'llayman. Unda men olib kirmasam bo'lmaydi o'rta. Bahonada uzr ham so'rab chiqardim de. Bo'pti, bo'pti. Xo'p. Tayyorlab tur, hozir kelaman. Rahmat senga. Ha, sutli bo'lsin. Albatta. Ko'ramiz hali. Ishdan haydash qanaqa bo'lishini. Qahvani kimga olib boryapsan? A? Qahva kimga? Xo'jayinga. Ha. Kiring. Jamshidaga uzr bosh qaytarilmaydi. Nima desam roziman, faqat ishdan haydab yormay. Endi aka homstemgan bandamiz. Yana qaytarilsa haydab yorsangiz ham mayli. Bo'pti, ishingga bora qol. Rahmat. Rahmat. Rahmat.
Jamshid aka? Qon bosimi tushib ketyapti. Yurak urishi ham sustlashyapti. Zudlik bilan bemorni operatsiyaga tayyorlayman. Qon bosimini 1 me'yorda bo'lishini kutish kerak. Yo'q, o'tirsak kech bo'ladi. Darhol operatsiyani boshlashimiz kerak. Ana, o'shaga kel. Operatsiyaga tayyorlayman. Bu bo'ladi. Hozir, sekinroq, ehtiyot bo'ling. Shoshmang. Jamshid jonga nima bo'ldi? Ahvol yaxshi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Biz qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Xavotir olmang. Nima bo'ldi ekan? Jamshid akamni mazalar qochib qoldi. Jamshid akamni ertalabdan kayfiyatlari yo'q. To'g'ri aytasan, kayfiyatlari yo'qligi sezilib turibdi. Yomon bo'ldi-da. Bu yoqqa yur Bahrom. Yur. Senda gapim bor. Qo'y siqila berma. Bobur, sendan iltimos. Kelgan mijozlarga o'z vaqtida qaranglar. Xafa bo'lib ketishmasin. Tushundingmi gapimni? Tushundim. Bu yoqqa yur. Ha, nima deysan? Tinchlikmi o'rta? Anu, nima edi? Qani, nima qilyapsan? Agar Jamshid akamga bu narsa bo'lsa, sen javob berasan. O, men nima qilman, Jamshid aka kasal bo'lsa ayb mendami? Nima, qahvasiga dori qo'shib berganingni ko'rmadi bo'lsang? Endi ko'rding. A? Esingdan chiqdimi? Hali qamoqxonada esingni kiritib qo'yishadi, tushundingmi? Men ataylab qilib o'tiribmanmi? Bilib o'tiribmanmi? Hali sen bilan boshqacha gaplashamiz. Qoch yo'limdan. Bir kishilik hojatxonada ikki kishi. Nima qilyapsizlar? Hamma yilaman, ko'rmadim. Hammaga aytaman, ko'rmadim, xavotir qilma. Amajon, akajon, sarib ketadilar ya. Albatta tuzaladi qizim. Axir bilasan-ku, akani hammamiz yaxshi ko'ramiz qizim. Assalomu alaykum. Tinchlikmi, nima qildi? Ahvol qanaqa? Oshqozonidagi yarasi ochilib ketibdi-da, shojon. Qanaqa qilib axir davolanayotgan edi-yu? Bilmadim. Ertalab oshqozonini tekshirtirgani chiqib ketuvdi. Hammasi yaxshi bo'ladi, siqilmang. Sizlar bemorni yaqinlaringizmisizlar? Ha, men ammasiman. Juda yaxshi. Pastga tushib, ro'yxatxonada bir ikkita hujjatlarga qo'l qo'yishingiz kerak edi. Xo'p, shu shart ekan. Tushunaman, lekin shart edi-da. Yuring. Xo'p, mayli. Sen o'tirib tur, qizim, hozir kelaman. Hayya, bemorning telefoni. Boyatda qo'yilyapti. Menga berib qoling, men o'zim javob berib turaman. Siz pastga tushib ko'ring. Xo'p, tuzalib ketadilar. Hammasi yaxshi bo'ladi. Alo. Alo, Jamshid aka. Jamshid aka, men sizga hammasini tushuntirib beraman, iltimos. Faqat meni bir og'izga. Dilshodman. Jamshid akam qayerdalar? Mazasi yo'q edi, hozir kasalxonada. A? Kasal. Yaqinda gaplashdik-ku ular bilan. Bo'lishim qaysi qanaqasi? Doktorda, klinikasida. To'satdan mazasi qochib qoldi. U hozir operatsiya xonasida. Rahmat. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Ha, senga nima bo'ldi deyapman, tushuntiribroq gapir. Yetdingizmi? Agar Jamshid akaga biror nima bo'lsa, sizni kechirmayman. Hoy, to'xta. Shoshma, tushuntirib ketgan, nimaga yig'layapsan, jonim bolam, a? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Jamshid ahvoli qanaqa? Operatsiya yaxshi o'tdimi? Hammasi yaxshi o'tdi. Jamshidjon behush yotibdi. Birozdan keyin o'ziga kelib qolsa kerak. Unga biroz tinchlik kerak. Hushiga kelganda keyin gaplashamiz. Axir bo'lmasa-da,
Hammasi yaxshi edi-ku. Iltimos, tushkunlikka tushmang. Biz qo'limizdan kelgan hamma ishni qildik. Turuqqa Allohdan so'rayman, uni tuzalib ketishini. Rahmat sizga. Akajonim, ko'rsam maylimi? Ularni judayam ko'rgim kelyapti. Yo'q. Hozir ko'rish mumkin emas. Umuman, hozir hech kimni ko'rish mumkin emas. Unga hozir tinchlik kerak. Sizlar ketaversizlar bo'ladi. Yo'q. To'g'ri aytdilar, Malik. Shu yerda o'tiraman. Siz to'g'ri bilan uyga borib dam ola qoling, men shu yerda o'tiraman. Bu yerda bir kishi qolsa bo'ladi. Men shu yerda bo'laman. Setora ham to'liqib qoladi kutib qolsa. To'g'rimi? Men sizga va'da beraman. Qushga kelish bilan o'zimizga xabar beraman. Siz ketavering. Bu yoqdan xavotir olmang. O'zimizga albatta qo'ng'iroq qilaman. Ketavering. Xo'p, faqat albatta telefon qiling, xo'p? Albatta qo'ng'iroq qilaman. Xo'p, mayli, yaxshi qolinglar. Xo'p. Assalomu alaykum. Tergovchi Mamedov. Bizga Bahrom Jalilov kerak. Sizmisiz? Ha, men. Biz bilan yuring. Gap yo. Qayoqqa? Mumkin emas. Assalomu alaykum. Shunday jamshida ekan, bitta ko'rishsa mayli. Bu reanimatsionniy. Shundoq bu yoqqa kirish. Shundoq kiraman, chiqaman. Bitta ko'r. Og'ir ahvolda. Iltimos, bitta ko'rib chiqing. Palataga o'tkazamiz. Palataga o'tkazsak, keyin bemalol ko'radi. Bitta ko'ring. Yo'q, senga mumkin emas. Iltimos, eshikni oching. Oching. Iltimos. Oching. Bitta ko'ring. Qilmay, yaxshimisiz? Siz qo'ng'olamisiz? Men Jamshidning do'sti Dilshodman. Siz bilan boya telefonda men gaplashgan edim. Jamshid siz haqingizda juda ham ko'p gapirgan edi. Nima bo'ldi o'zi? Soppa-so yurdilar-yu. Agar ularga biror narsa bo'lsa, o'zimni kechira olmayman. Siz qilmay, hammasi yaxshi bo'ladi. Hali yaxshi bo'lib ketadi, ko'rasiz. Sog'ayib ketadi. Yuring, birga o'tirib turamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jamshid oldiga kirdim. Ahvoli yaxshimi? Ahvoli ancha jiddiy. Oshqozondagi yarasi ochilib, ko'p qon yo'qotgan. Bu esa nerv sistemasiga ta'sir qilgan. Miya
faoliyati sulashgan. Bu holat juda jiddiy. Komadan qancha chiqishi mumkin? Balki 1 yilda, balki 2 yilda, balki 1 kunda. Avvalambor bu faqat bizga emas, Xudoga bog'liq narsa. Biz qo'limizdan kelganini qildik. Qon ham quydik yaqinda mana. Kerakli hamma yordamni ko'rsatyapmiz. Bardam bo'linglar. Bu yog'iga kutishdan boshqa yo'q. Shu bolaga ham qiyin bo'ldi-da. Voy, Xudo bir saqladi-ya, Xudo bir saqladi-ya. Voy, sal qolsa yolg'izgina qizimni kasalmand yigitga qo'shib qo'llab topshirib qo'yishimga ozgina qoldi-ya. Bo'ldi. Ha deb yig'laverma. Uni oldiga qatnashib bas qil. Undan ko'ra o'zingni kelajagingni o'ylab olam. Nima? Bir umr endi shu kasalmand yigit bilan o'tmoqchimisan? Xullas, gap munda. Anavi qo'shni mahallamizdagi Komilboyni o'g'li bor-u? O'sha yigitni ko'ngli senda bor ekan. O'laman sattor, shu qizdan boshqasiga uylanmayman deb turib olayotganimish. Uchrashib ko'r. Zora senga ham yoqib qolsa. Niyatimizga yetardik. O'zing bilasan, Komilboyni qo'sha-qo'sha imoratlari, qo'sha-qo'sha do'konlari, korxonalari, mashinalari bor. Voy, voy! Voy, bo'ldi! Yo'q, yo'q! Nima kerak o'zi sizga? Boylikmi? Meni ko'nglim haqida ham ozgina o'ylasangiz, choyjon. Undan ko'ra meni bozorga olib chiqib sotvara qoling, ko'proq pul berishadi. Maqsadingiz nima o'zi? Nega? Nega qaytib boylikka intilaverasiz? Meni tinch qo'ying. Unda ko'ngling borga o'xshaydi, a? Balki. Oyi, nima baqiryapsizlar? Bor kirib kel joyingga. Yosh bolalarsa baxtliroq uxlasa bo'lmaydimi? Sizlarni chiqdi. Xudo akamga shifo bergan. Bu yorug' dunyoda akamdan boshqa hech kimim yo'q. Yolg'izgina akam bo'lsa, dadam yo'g'li, oyijonim yo'g'li. Menga rahming kelsin. Ha qizim, kim seni xafa qildi? Nimaga yig'layapsan? Akamni ko'rgim kelyapti. Akangni ko'rging kelyapti? Hozir u uxlayapti. Akang uyg'ongandan keyin albatta uni ko'rsataman senga qizim. Akamga ovqat olib keluvdim. Akangga ovqat olib keluvding? Ungacha ovqatni biz o'zimiz shu yerda beramiz qizim. Unaqada bu ovqat siz o'zingiz yeng. Nega unaqa deyapsan? O'shanda akamga yaxshi qarayirdingiz. Voy asal qizim, akangga shundoq ham yaxshi qarayman. Agarda senchi qizim, yaxshi qiz bo'lib, bog'chaga borib, yaxshi qo'shiqlarni aytib o'ynab yursang, 2-3 kun ichida akang o'ziga kelib qoladi. Xo'pmi qizim? Ha deb yig'layverma, tushundingmi qizim? Yaxshi. Omon bo'l. Kelishdik-a? Xayr. Tuyg'ularingizni o'yinchoq qilganimdan afsusdaman.
sizga bo'lgan muhabbatim juda kech uyg'ondi. Agar sizga biror narsa bo'ladigan bo'lsa, men o'zimni hech qachon kechirmayman. Jamshid aka, meni kechiring. Nima bu? Esing joydami? Qayoqdan olding bunaqa gaplarni? Jamshid bilib qolsa xafa bo'ladi. Ko'rinishidan tuppa tuzuk insonga o'xshaysiz-ku. Lekin vahshiy ekansiz. Men sizni bunaqa deb o'ylamagan edim. Otasi oldiga borganda nima deyman, nima deyman? Kechirasiz, Kozim Nasirovich. Alisher Saidovichni ham jonlari uzildi. Meni farzandimni o'limiga sababchi bo'ldingmi? Men ham seni farzandlaringni tinch qo'ymayman. Qanday bo'lmasin menga qasdimni olishga yordam berishingiz kerak. Tuzalasan degan dorini boshqa doriga almashtirish kerak. Hech kim bilib qolmaydimi? Dorilar juda ham bir-biriga o'xshash. Uni har kuni bir mahaldan ichirasan. Birdaniga ikkitadan uch mahalda ichirsang, sen ko'zlagan maqsadingga erishasan. Dorilaringni ichdingmi? Ichdim, amma, ichdim. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima bo'ldi? Ertalabdan bezovta qilyapsan? Akam qanaqadir Halima aya degan kampirni ko'zini operatsiya qilgani uchun unga juda katta miqdorda pul qoldiribdi. To'xta. Bu kampir deganing qo'qonlik ayol emasmi? Ko'zi ojiz bo'lgan. Ha, o'sha bo'lsa kerak. Tushunarli. Agar bilsang, bu pullarda mening ham haqqim bor. Har holda operatsiyada qatnashgandim. Kerakli maslahatlarni bergandim. Meni o'ch olishimda sizni menga yordam berayotganingiz o'zingizga foyda ekandi. Yaqinda hamma pullar o'zimizga qoladi. Yaxshi. Men seni shuning uchun ham yaxshi ko'raman, Zahrilonjon. Rahmat. Men ham. Farruh, yuragimni yording-ku, nima qilib yuribsan bu yerda? Bor ishingni qil. Alisher Saidovich, sezdingizmi?
O kampir rosa badalat ekan. Tuzalganiga biror bir mukofotli bo'lib qolsa kamon bo'lmasdi. Sovg'a povg'a deganday. Nima deys? Bu gaplarni xayolingdan chiqar. Shunaqa fikr kallangda bor ekan. Sen bola shifokor emas. O'zingga boshqa xunar qidirgin. Nima bo'ldi? Nega qorning ushlayapsan? Bilmayman, negadir qornim tepa qismi og'riyapti. Ma, ushla. Necha marta aytaman? Vaqtida dorini ich deb, ma bitta emas, ikkita dori jizona qolib ketsa, ich. Ich. Ikkita dori ichirding? Yaxshi. Jiyaning getirganiga o'xshaydi. Yarim soat oldin chiqib ketdi. Hozir oldingizga borib qolsa kerak. Agar osh qozonidan shikoyat qilsa, biror kun tekshiruv o'tkazishingizni ayting. Unday bo'lsa, tez kunda maqsadingizga erishib qolar ekansiz. Zaharli ilonchan. Tezroq o'lib ketmaydimi? U yog'ini menga qo'yib ber. Bu yog'i sening ishing emas. Kiring. Bo'ladi. Mana jiyaning ahvolini ko'rib qo'y. Ketma-ket ichirgan ikkitadan doring jarayonini tezlashtirib yubordi. Endi sevimli jiyaning umuman uyg'onmaydi. Qanaqasiga? Axir o'ziga keladi deb tashqarida aytdingiz-ku. Haytdim. Lekin men hozir unga ukol qilyapman. Yana bir nechta ukoldan so'ng u abadiy uyquga ketadi. O'zi bitta ukolda o'ldirsam bo'lardi. Lekin buni sezib qolishadi. Shuning uchun jarayonni sal sekinlashtirdim. Bu yog'idan ko'ngling to'q bo'lsin. Faqat endi u yog'i senga bog'liq. Endi seni sana bir yo'li qilish kerak. Bu yog'ini menga qo'yib bering. Bu yerdan chiqib uyga boraman-da. Singlisini xiyobonga olib boraman. U yerda vaqtsiz hodisa ro'y beradi. Yomon emas, zaharli ilonjam. Hukm. O'zbekiston Respublikasi nomidan Azimov Kozim Ahmedovich hamda Qosimova Malika Saidovna O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25-modda orqali 97-moddasi bilan aybdor deb topilsinlar. Azimov Kozim Ahmedovich shu moddalar bilan 12 yil ozodlikdan mahrum qilinsin. Qosimova Malika Saidovna shu moddalar bilan 10 yil ozodlikdan mahrum qilinsin. Uzr o'rta. O'shanda ich ketar dori qo'shib yorganingga ishonmagandim. Qilgan ishimdan o'zimam pushaymonman. Yana. Yana bir marta. Xudo. Yana. Jannatda bo'lsin. Suvga qo'rqib ketdim. Achmoqchi bo'ldim. Ochilmadi.
Abba ne adam yaptı dünya hasretten. Ahkana diyor. Allah hadi ki. Akacan, dedemle oyum şu yerde mi? Ha sevgilim. Bana şu yerde. Assalomu alaykum. Qormaylar. Assalomu alaykum Jamshid aka. Zur aka. Zur. Assalomu alaykum Jamshid aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Xo'sh keldingiz afendim. Mana. Ha, chidirma shunaqa aylanadi-da. Mana. Mana, yana mana. Jamshid, senda gapim bor. Bir minut. Hop, Sitora opalaringni olib kel. Yoniga bor tur. Ha, voy shirinligini. Kela qo. Kelinchi menga yana tayyorlab beray, shirin ekan. Ko'rsating, ko'rsating. Mana. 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 Siz menga yoqib qoldingiz. Sezgan edim. Bo'ling, bo'ling tezroq. Bekinmang, bo'ling. Nimaga chaqirding? Bilasanmi, shu qiz bo'lmaganda sen hozir hayot bo'lmas eding. Sen komada yotganingda bu qiz sen hayoting uchun kurashdi. U qiz seni sevadi. Yana o'zing bilasan.